Aleksandr Makedonski bu tomonlarga istilo bilan kelganida uning tarixchilari bo'lgan. Masalan, Kvint Kurtsirov degan, yana Ptolomey degan, yana boshqa tarixchilari bo'lganda, ana shundan Ptolomey degan tarixchida bor Iskandariyasini barpo qilgan deyishadi. O'sha ma'lumotga suyanib, jahon tarixchilari, bizning tarixchilarimiz, o'zbek tarixchilari bu qayer ekan deb 200-250 yildan beri izlab yurishardi-da. O'sha narsa bugun ma'lum bo'ldi deyish mumkin. Albatta, Amudaryoda kechuvlar juda ko'p. Kechuv mana to Pazdan tortib shu mana aytaylik shu Xorazmgacha kechuvlar bor. Qaysi kechuvdan o'tganligi mana taxminan man bugun ma'lum bo'ldi. Termiz yaqinidagi, Termizdan 30-40 km uzoqdagi quyidagi ularning ma'lumotida Pardagvi deb aytilgan. Bizning o'zbek tilimizda Burdag'uy deb ataladigan kechuvni o'sha ko'chki kechuvning yonidagi qadimiy shaharni O'k Iskandariyasi. Agar juda bizning tilimizda o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, O'kiz bo'yi Iskandariyasi deb mana aytish uchun asos bor desa bo'ladi. Bu Kampirtepa qachon topilgan, nimalar bilan ma'lum? Bu joyni Sho'rob Cho'shqa guzar degan nom bilan ma'lum bo'lgan. Bu yerda Sho'rob degan qishloq hozir bor. Bu Sheroba daryosining Amudaryoga quyiladigan joyi. Amudaryoga quyiladigan joyda bu daryoni qora suv deyiladi. Kampirtepa deb xalq aytganda, lekin bu ahamiyatli bo'lmagan. Bu joyni birinchi marta bir rus tadqiqotchisi shu birinchi marta mana shu bir qadimiy yodgorlik bor deb o'zini yozuvlarida yozib qoldirgan 70-yinchi yillarda. Keyin mana shu yozuvlarni olib Bahodir Turg'unov mashhur arxeolog Darvaz Depan tadqiqan hamda mana Edvard Ritulatsi ular shunga qiziqishib o'sha yerga borib o'rganishib shu yerda qadimiy shahar xarobalarini rekognosirovka deyiladiku aniqlashib o'sha yunon tarixchilari tilga olingan o'sha mashhur joy bo'lsa kerak degan taxminda bo'lishgan. Bu to'g'risida ular bundan aytaylik 1978 yildagi bir maqolalarini o'qiganman. Bizning tarixchilarimiz o'shandayoq bu bilan qiziqa boshlagan, lekin ularni ichidagilari juda ham qiziqib bu joyni bir 20 yil mobaynida o'rganib qadimdan kechuv bo'lganligi, oldindan bu yerda bir shahar bo'lganligi, u Termizdan ham oldin barpo etilgan degan ma'lumotlar qolganligini inobatga olishib masalan endi Iskandar asos solgan deyilibda g'arb adabiyotlarida bu aslida ilgaridan ham qadim shahar bo'lganligi tan olinadi. Iskandar esa shu yerda mana kechuv Amudaryodan kechuvdan o'tib shu yerda o'zining qalasini forpostini qurgan degan to'xtamga kelingan va uni to'la o'rganib o'sha podshoh deymizmi yoki o'sha asosiy qarorgohmi boshqa devorlarmi hammasini qazib aholi manzillarini qazib ulardan xumlar topilib xumlar ham hozir turibdi mana xumlar mana don saqlangan boshqa narsalar saqlangan o'sha holicha turibdi. Kecha dunyoning ko'p mamlakatdan kelgan tadqiqotchi olimlar bular hammasi guvohi bo'lishdi. Ushbu bayonotga hali bu ilmiy jihatdan isbotlash kerak deb bir shubha bilan gumon bilan qaraladigan bo'lsa isbotlab berish qanchalar oson bo'ladi sizningcha? Endi bugungi kunda rasman tan olindi, aytildi desa bo'ladi. Haqiqatan ham bu Iskandar qala qurgan, yunonlar yashagan joyda. Chunki ungacha Afg'onistondan ham qishloqlar bo'lgan ilgaridan. Keyin bu yerdan Sherobodgacha ham qalalar, qishloqlar bo'lgan. Bu asosiy kechuvlardan birida, Buyuk ipak yo'lining asosiy kechuvlaridan biriligi bu aniq. Endi albatta bu fan, taraqqiyot, ilm to'xtamaydi-yu, chunki kechuvlar ko'p, Termiz kechuvi bor. Aytaylik Imom Sohib tomonlardan Panj daryosidan kechuvlar o'tgan, boshqa g'oyalar ham olg'a surilyapti. Lekin baribir mana shu joy haqiqatga yaqin bo'lishi kerak. Albatta fikrlar bo'laveradi, lekin shu joyning topilgani va shuning aniqlangani ham bu isbot qilingan deyish mumkin.